Радиотеатр. Өткен күнләр. Бу гал Атабекнең күтелмәгән авыштан Марғыланнан тез кайтып килеше Өзбек аймын севентергән булса хам, бирок көпинчә мехманханада ятып калышы яна ташвишка атарды. Атабек ялгыз мехманханада ятып күн кечириш белән генә калмады. Кечәләре алла каякларга кетип юкаладыган адатлар хам чыгарды. Ва бу белән Хасаналны тамам хайратта калдырды. Уның бара дигән йөре фақат өзиге мәгълүм булып, чуқур кышлоқ дигән йөрдә ачылган бозахана иде. Қана күйчәләй беге. Бирсәңез, хайдалыш күйне чәлеңіз. Ажыралыш күйне чәлеңіз. Атабек артык читап тора алмады да романы белән күзен яшырып еглымакка кирешти. У дөньясын унытып еглар, күчене йыгыштырып еглар ва хасрату аламына күз яшысы белән төкеп егларды. Junubdan
Otabekning o'sha voqeadan so'nggi Marg'ilon qatnashlari faqat natijasiz quruqqina bir qatnash edi. Bu qatnashning har birisida qaynatasi tomonidan quvilgan kuni uyiga olib kirgan usta olimnikiga yetishar, ammo hanuz undan o'zining sirini yashirib, yo'l ustidan ko'rib ketish uchun kirganini aytar va usta olimni minnatdor qilardi. Bugun usta olim qaynis sayfi bilan yangigina qurgan to'quv do'konlari yonida ipakka ohor berish ila ovora ekan, Otabek so'zsizgina ko'chaga chiqib ketdi. Uning oyoqlari beixtiyor o'sha ko'chaga burildi. Darvozaga yaqinlashayotgan edi, ichkaridan ikki kishi chiqib keldi. Bu chiquvchilar garchi qutidorning it haqida bo'lsa-da bir ma'lumot berar-ku deb o'yladi u va ularga yetib olish uchun odamlarni kengaytirdi. To'y bilan nikohni bir kunda qilganimiz yaxshi bo'ldi-da. Nima? Juvonga ham boshqa to'y, boshqa nikoh bo'larmidi? Bordi keldi bir juvon qizi bor-ku. To'yni boshqa, nikohni boshqa qilamiz deganiga hayronman. Axir qutidor ham bavru odam-da. Barakalla sizga Shokirbek. Qayoqlarda qolib ketdingiz? Juda ham tashlandim-da. Nega bir kunda bunchalik o'zingizni oldirib qo'ydingiz? O'zim ozga borgandim usta. Nima uchun? Tunashga. Tunadingiz? Ko'pdan beri bir tunasam degan xayolim bor edi. Buzruvdan so'raydigan tilaklaringiz bor ekanda. Shunday emas, shunday. Ustozim, uydamisiz? Usta Farfi, keling, keling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling, keling. Bardammisiz? Omonmisiz? Ye. Salomatmisiz, mehmon? Qani, qani. Qani, marhamat. Yuqoriga. Va alaykum assalom. Qani, qani. Marhamat. Qani ilohi amin. Amin. Qadam yetdi, balo yetmasin. Alloh akbar. Akbar. Siz ham kelar ekansiz, Usta Farfi. Oho, ishlar katta-ku, usta. Abi do'konlarni ham qurib olibsiz. Do'konni qurganimizga endi 15 kuncha bo'lib qoldi. Fotiha o'qishga kelarmisiz deb kutdim. Shu choqqacha daragingiz o'madi. Endi o'zingizni boshingizdan o'tgan usta. Birovni kafilni olgandan so'ng ishini tashlab chiqish qiyin. Ammo men sizga o'xshab do'konni usti sira tuxum bosgan emasman. Simkorni ko'zim qiymaydi desangiz men ishonar edim. Bu gapingiz to'g'ri, to'g'ri. Jo'jalari tushmagur yildan yilga ko'payib boradirlar. Qozonni suvga tashlagan kunimiz janjal. Qani usta, choyga marhamat. Qani, qani. Shokirbek, dasturxonga qarab. Qani, bismillahir rahmanir rahim. Qani, marhamat. Bo'lmasa, menga ruxsat berasiz usta. E? Jo'namoqchiman. E? Nega birdan ketmoqchi bo'lib qoldingiz? Marg'ilondagi ishlar ham bitib qoldi. O'zim ham nima desam, biroz yerikib qoldim. Bo'lmasa, choy tugalsin. Shundan so'ng sizga ruxsat. Ha, ha, shunday bo'lsa, mehmon shunday bo'lsa. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling, Sayfijon, keling. Keldik. Bey aka, olamda bormisiz? Kecha sizni kuta-kuta oshlarimiz sovib qoldi aka. Men bugungami deb o'ylabman. Ha, mayli, mayli. Bugun bo'lsa bugunda. Rahmat. Eshitdinglarmi? Xo'sh, bugun kechasi xomomni og'ilda birovni o'ldirib ketibdilar. Kimni? Kim ekanligini bilmadim. O'ldirilgan
Salim Sharbatdorni o'g'lik bechori Komilbek. Kim? Yo tavba. Komilbek. O'ldiruvchi ushlanganmi? Ushlanish qayoqda? O'likni o'zini qidira-qidira zo'rg'a yarim kechada topganlar. Gumondor bormi? Gumondor-ku yo'q. Ammo bechoraning o'limi juda qiziq kunga to'g'ri kelishi ajib. Xo'sh. Kecha Komilbekni Mirza Karim akaning qizi bilan nikohlari bo'lmoqchi ekan. Bechora nikohdan 2 soat chamasi ilgariroq yoniga bir o'rtog'ini olib hammomga borgan. Hay. Va bir onda hammom ichidan yo'qolgan. Nihoyat yarim kechada hammomni tahoratxonasi yonidagi bir og'il noxiridan qoniga belashib yotgani holda topganlar. Bechora tahorat uchun og'ilga kirganda tovush chiqarmaslik yeriga xanjar bilan urib oxirga tiqib ketgan ekanlar. Bay bay bay. Birorta dushmani borligi ma'lumdir axir. Ha, albatta bordir. So'zlayveringiz, Farhiboy. Bu kishi o'zimiznikilar. Nimani so'zlay berayin? Komilbekning dushman to'g'risi bilganingizmi? Ya men sizga bir narsa bilaman dedimmi? Ya bu odamni o'smoqchilashini qarang-a, mehmon. Menga bir ikki qayta qarab olganingiz uchun bilsangiz ham so'zlashga mandan yotsindingizmi deb o'yladilar shekilli. To'g'risini aytsam, siz bu to'g'rida bir narsa bilasiz. Lekin so'zlashga Shokirbekdan cho'chib turasiz. Quruq tuhmatni qo'yingchi. Quruq tuhmat emas, bilib tuhmat. Shokirbek siz o'ylagan kishilardan emas. Aslo tap tortmay so'zlayvering. Astag'firulloh. Keling qo'ying. Siz bilan menga shu narsani nima zarurati bor usta? Avvalo so'zlamaydigan bo'lgandan so'ng nuk berish kerak emas. Tildan ilingandan keyin bizga zarurati bo'lmasa ham bilganini aytish kerak. Nima deysiz, Bek? Shunday, shunday usta. Hop, mayli. Jiyan. Labay usta. Siz yoshsiz. Hali og'zingizga ishonch yo'q. Biroz do'koningizga borib turing, achchig'ingiz chiqsa ham. Xo'p bo'ladi. Xo'p, xo'p. Agar gumonim to'g'ri bo'lsa, Komilbekni qotili Xomiddir. Xomid deysizmi? Ha, Xomid. Siz Umarbekni Xomidga yaqin do'st ekanligini bilarsiz albatta. Bilaman. Hamma vaqt yurish-turishi o'shaning bilan edi. Ha, balli. O'sha Umarbek bilan oralariga yaqinda bir sovuqlik tushdi-da. Bundan 10 kuncha ilgari Xomidning bir mudhish vahshati to'g'risida Umarbekdan bir sir eshitdim. Xo'sh-xo'sh. Bundan 3 yilcha ilgari Mirza Karim Qutidor qizini toshkanlik bir yigitga uzatganini eshitgan bo'lsangiz kerak. Ha, ha. Buni qarangki, qizga bizni Xomid ham xaridor ekan. Haliga Otabek qizga uylanib qo'ygach, Xomidboy tikonga ag'nab, oradan Otabek bilan Mirza Karim akani ko'tarish fikriga tushgan. Nomard. Va bo'lmagan chaqimchiliklar bilan ularni dor ostiga tortishgacha muvaffaq bo'lgan. Ablah. Ammo Xudoning haqni nohaq qilmasligi soyasida ular bir maktub sababi bilan kutmagan joyda avval Marg'ilonda, so'ngra Qo'qonda dor ostidan najotga chiqdilar. So'zlayveringiz. Biroq Xomid hanuz tinch yotolmaydir. Fursat kelishi bilan yana bir yomonlik qilmoqqa, Qutidorning qizini o'ziniki etishga o'ylab yuradir. To'ng'izning baxtiga bu fursat ham to'g'ri kelib, Otabekni Toshkandan uylanganini biladi va uning tilidan bir taloq xati yozdirib, Mirza Karim akanikiga kirgizadi. Nomard, badbaxt kofir. Oradan 3-4 oyni o'tkazib, bizni Xomid Mirza Karim akanikiga sovchi kirgizadi. Ammo Mirza Karim aka uning sovchilarini quruq qaytaradi. Bir necha vaqtdan so'ng Xomidni bu soxta taloq xati bilan eridan chiqqan qiz Komilbekka fotiha qilinib, kecha ularning nikoh kunlari ekanki, Komilbekni hammomda o'ldirilgan xabarini eshitib turibmiz. Mana men yuqoridagi sabablarga binoan Komilbekni o'ldiruvchi aniq Xomid deb o'ylayman. Bunda shubha yo'q. Ha, Xomidning o'zi. Shunchalik ham insofsizlik bo'ladimi? O'zining bir emas ikkita xotini bo'la turib, tag'in bir yigitning haloliga ko'z olaytirish. Ey, shayton bolasi. Bu bir it. Tomdagi luqmani o'zi ham yemaydir. Boshqaga ham yedirmaydir. Naq itning o'zi. Siz bilan men shu choqqacha Xomidni bunday ishlari bor ekanidan xabarsiz yurganimizga hayron qolaman. Lekin bu gaplarda uni boshqa yordamchilari ham bor ko'rinadir. Yodingizda bormi? Ko'pincha chaqchaygan ko'zli bir yigit
ishxonamizga uni so'rab borardi. Bilaman, bilaman. Bu kunda ham Xomit u bilan ser muomala. Oti Sodiq bo'lib, sizni qo'shningiz emasmi? Ha, otangizga rahmat. Shokirbek, siz hali Xomitni qo'shnimnikidan chiqib ketayotganini so'zlab edingizmi? Shunday usta. Otabek tasdiq ishorasini bergach, negadir bir entikib qo'ydi. Hamma xufton namoziga kirib ketgan, ko'chalar suv quygandek tinch. Otabek tun qorong'isida usta olimning maydondan Xomit bilan sirdosh bo'lgan Sodiqning hovlisiga oshib tushdi. Va o'zini so'ng chekda ehtiyotlab daricha ostiga o'tirdi. O'tirish xamona dimog'iga ichkilik bilan sho'rva is kelib urdi. Qani yana bittadan, yana bittadan. Hoy. Qani bu yoqqa ham. Qani? Oldik. Oling. Al, al. Al. Yaşa. Ne qara? Ey. Bugungi gap juda ham meni cho'chitib qo'ydi da soda voy. Meni gapimga nima uchun ishonmaysiz axir? 100 marta sizga aytib yotmanku. Xumsani darvozadan chiqardik. Tan qanchagacha orqasidan borib, to karvonlarga qo'shilib ketguncha kutdim. So'ngra qaytib keldim deb. Agar o'sha ketishi bo'lsa bugun xuddi Qo'qonga borib ketdim. Sen bilmaysan uka. Lekin menga qolsa bu ishda hech bir qo'rqadigan gap yo'q. Usta bilan tanishligi bo'lsa, uning uyiga mehmon bo'lgandir. Savdogarchiligi bo'lsa, marloqqa kelgandir. Ha? Endi bu mulohaza tuzukku. Biroq men bilan achiqlashgan bir kishinikida mehmon bo'lishi boshqa qotiradir. Tag'in sizlarning hovlaringiz yonida. Agar siringizdan usta olimning xabar bo'lsa, vaqtda qo'rqsangiz azizdir. Ammo menga qolsa Xum par marlonda xotini borligini ham unutib yuborgan deb o'ylayman. Sodovoy. Meni bu sirimni sizdan boshqa hech kim bilmaydir. Umarbek bilan biroz nari beri bo'lib qolgan edim. Qaytavur. Tag'in orani ochib yubordik. Ana. Ana. A shunda bo'lsa, tag'in nimadan qo'rqasiz? Yes, Sodovni gapi jo'yalik. Ha, albatta. Qani. Endi ishning bo'ladirganini o'ylash kerak. Sizni qo'rqoqligingizni ko'rib, mana, mutal polvonam uxlay boshlab tur. Uxlaganim yo'q. Kez. Og'zingga qarab gap. Doringdan qo'ysa doringdan. Qo'y doringdan. Yo'q, qaragina. Mana, mana. Mutal voy o'rtoq. Biz birovni yaxshiligini unutadigan kishi emasmiz. O'rtog'ingiz Sodovoy men bilan birgalashib kamlik ko'rmadi. Avvalo xudo. Qolaversa, men uni uylantirib qo'ydim. Men birov bilan oshnachilik qilsam, hatto undan jonimni ham ayamay, ko'nglini olmoqqa tirishaman. Shunday, shunday. Eshityapsizmi? Xomit aka. Bitta yarimtadan 3-4 tanga qarzim bor edi. Shu oshnalik degan 3-4 tanga bilan bog'lanmaydir, Mutalvoy. Mana hozir shoz bo'lsa ham mana shuni amallab turasiz. Ammo xizmat haqqingiz o'z yo'liga bo'ladir. Rahmat xom degan rahmat. Siz jonni ayamasangiz men ham yo'lingizga boshimni tikdim ey Jamshid narvoyi. Ha, bizni mutalvoy ham quruq yigitlardan emas. Bo'pti. Bo'lmasa dushanba kuni kechasiga bo'lsin. Ya, bizga qaysi kun desangiz ham hozirmiz. Menga qolsa, shu topda hoziroq borish kerak. Yo'q. Yaxshisi dushanba kuni. Undan nariga o'tgani ham yaramagandek. Berisi ham foydasiz bo'ladi. Dushanba. Yarim tun. Kechirayotganmikan? Ozgina qolgandir deb o'ylayman.
نگه کی پسانی ایندن برگست چمسی جای آچلگن ایت تاوشینی سکر آچ خسن چی ایه خاله شونگه هم قرقه هم سم بلکه اشونه هم ایت بیفارن من ایه خسن چی مرتلا کن جی نرگی نخوی کنه خسن اخر مرتلا کن خوش میرم یارنگه تو رایم ایت تو رسم یام اختیار ازیدم دیشن قد تقصانم یه منگه آرکت ما شیست بازم بله من با ما زمین اشکیانه که برد دوره دیجل دیگه اونجا خوشتن بیر تزک علیگه خامد کیاوین قاعده قالده کچنین باشده بایلت دوگندر خوشتن نیشت گج اون یه هم چکره ایمان چکر Sodiq eshikdan chiqqan hamida Otabek sekingina boshini ko'tardi-da, Mutal sar shuvi boshladi. Mutal esa yemirilib tushgan kesaklarni tashqariga surish bilan ovora edi. Shu vaqt uning qo'ldig'osidan uzatilgan qo'l hiqildog'idan om bir gap siqib oldi. Mutal kuchli edi. Ammo Otabek undan ham kuchli edi. Sapchib hiqildog'ini ajratish uchun bo'lgan mutalning birinchi harakati bo'shga ketdi-da, chap biqiniga o'tkir xanjar g'achcha botirildi. Mutalning boshi shilq etib loyxonaga tushdi-da, mangulik uyqusiga ketganligi ma'lum bo'ldi. Teshdingmi mutal? Teshdim. Berika. Xomida jangda juda mehribon ekansan Sodiq. Joningni ham unga qurbon qilding. Kim xirlaydir? Tezroq keling Xomit aka. Otabekni o'ldirdik. Mutal o'ldi. Sodiq ham o'lib yoqasida. Endi siz bilan ikkimizgina qoldik. Ortiqcha oshiqmangiz Xomit boy. Men sizni xanjarli qo'lingizni bo'shataman hozir. Ammo shungacha siz bilan ikki og'iz so'zim bor. Kuchammangiz Xomit boy. Mard yigit bo'lsang qo'limni qo'y. Oshiqma, qo'yaman. Siz mendan ham yaxshiroq bilasizki, shu uyda sizni allaqancha mashaqqatlarga solgan, cheksiz jonivorliklar ishlatgan va hisobsiz tillalar to'ptirgan, nihoyat shu daqiqaga keltirib to'xtatgan birov uxlaydir. Agarda siz meni tilimdan yozib bergan talaqatingiz durust hisoblanmasa, bu uxlaguvchi mening halol rafiqam bo'lib, 2 yildan beri men ham uni kuyda sarkardonman. Qo'limni qo'y. Qimirlama. Demak, siz bilan meni oramizda shu birov uchun kurash boradir. Lekin siz shu choqqacha mening ustimdan muvaffaqiyat qozonib keldingiz. Qora choponchi deb dor ostlarga cholib bordingiz. Musulmon qul qo'liga topshirdingiz. Bu ishlaringiz foydasiz chiqqach, ismimdan taloqnoma yozib, 2 yillab rafiqamdan ayirib turishga muvaffaq bo'ldingiz. Qimirlamang. Bu arada gunohsiz bir yigitni ham o'ldirdingiz. Endi nihoyat o'g'irlik yo'liga tushib, 2 yigitingizni ham menim qo'limda halok qildingiz. Endi menga javob beringizchi. Bu yomonliklaringizda siz haqlimi deysiz? Haqli edi. Shomdan so'ng Qutidor endigina ichkariga kirgan edi. Mehmonxona yig'ishtirib qolgan To'ybeka Qutidor yoniga yaqinlashdi. Sizni bir kishi chaqiradir. Qanaqa kishi, tanidingmi? Tanimadim. Qutidor erinibgina tashqariga chiqdi-da, mehmonxonada o'tiruvchi tanish bo'lmagan kishi bilan sovuqqina ko'rishib so'radi. Xizmat? Ruxsatsiz mehmonxonangizga kirganim uchun kechirasiz. Aybi yo'q mulla, aybi yo'q. Yomonlar suyqasdan salomat qutulishingiz muborak bo'lsin. Tangriga qulluq bo'lsin. Sham yoqib chiq, Toybeka. Xo'p bo'ladi. Mendan
taajjublandingiz. Mendan ham mana bu maktub ajibroqdir. Qutidor xatning unvoniga ko'z yugurtirib chiqqach, ustolim aytgandek taajjub ichida xatni ochdi. O'qib bitirgach, u dahshat va taajjub ichida toshdek qotib qolgan edi. Agarda uning yonida ustolim bo'lmaganda edi, ehtimol u qay vaqtlargacha serrayib qolardi. Men bilan Otabekni qamattirgan, dor ostiga yubartirgan Xomidmi? Xomid. Talaxati yozguvchi Otabek emasmi? Otabek bunday gapdan xabarsiz. Uni otidan talaxati yozguvchi ham shu badbaxt Xomid. Bundan so'ng Qutidor turib ichkariga yugurdi. Kumush! Qizim! Kumush! Onasi, sir ochildi. Sir ochildi. Qanaqa sir? Men bilan Otabekni qamatib, dor ostiga yuboruvchi, Otabek tilidan soxta talaxati yozib, bir-birimizdan judo etuvchi, Komilbekni o'ldiruvchi, uyimiz orqasini teshib, kumush qasdida bo'luvchi, hammasi ham bitta Xomid ekan. Xomid? Ha, ammo badbaxtni ikki kishisi bilan tuproqqa qorishtirib ketuvchi Otabek ekan. Voy, uyatsiz Xomid. Bechora begim, o'zi esonmikan? Xatiga qaraganda sog'. O'zi qayerda ekan? O'zi qayerda? Xatni sizga kim berdi? Hozir. Hozir. Bu savoldan Qutidorning esiga mehmonxonada o'tirgan ustolim tushganidi. O'rnidan irg'ib turdi-da, xotiniga javob bermasdan tashqariga chiqdi. Keltirgan xabaringiz ta'sirida sizni unuta yozibman. Men buni payqadim. Shu yo'sinda makkor Xomidni iblisona dasisasi bir oilani tamom ishdan chiqarayozgan kim? Bu to'g'rida ayniqsa sizga so'zlashga ortiqchadir. O'g'irlarni o'ldirganda Otabekning yonida necha kishisi bo'lgan? Otabekning tanho o'zi. Uch kishiga tanho o'zi? Ha, Azamatning yolg'iz o'zi. Astag'firulloh. Nega bu to'g'rida xabar bermagan, ha? Sizga xabar berib o'tirishni yigitlik otiga eb bilmay, hatto menga ham bir narsa sezdirmay, bugungi kungacha o'zini Shokirbek deb tanitib keldi. Men hali bu nuqsoni uchun ayblasam, men o'zimni ashaddiy dushmanim bilan tanho kurashib, yo jon bermoqqa, va yo jon olmoqqa qaror bergan edim. Shuning uchun hech kimga ham bildirmadim deydir. Talaxat-ku soxta ekan. Nega biznikiga bir kelgani bilan qaytib kelmadi ekan? So'ziga qaraganda siz uni og'irroq tariqa bilan darvozangiz yonidan jo'natgan ekansiz. Toshkentdan uylanishga sizning bilfel bosh qo'shishingizni faqat qizingizni undan chiqarib olish uchun qurilgan bir xili ekan deb o'ylab, qaytib eshigingizga oyoq bosmagan. Mendan o'zi xafa bo'lgan bo'lsa, oraga kishi qo'ysa ham bo'lardi. Shunday qilsa ham bo'lar edi. Men hali undan shunday deb so'rasam, o'zimga ishonmagan kishi so'ziga kirarmidi deb o'yladim deydir. Kuyovingizning qiziq tabiatini shundan ham yaxshi bilib olsangiz bo'ladirki, shu choqqacha ota-onalari ham bu fojiadan xabarsiz ekanlar. Qiziq yigit. Mendan ham katta nodonlik o'tgan. Hammasi ham taqdirning ishi amak. Bu orada siz bilan mening hech bir ixtiyorimiz yo'q. Albatta yo'q. O'zi siznikidami? Bugun peshinda Toshkentga jo'nab ketdi. Nega, nega? Sababini men ham yaxshi tushuna olmadim. Qaytib keladigan vaqtini aytgandir? Bu to'g'rida so'ragan edim, mujmalroq javob berdi. Bu xat Karimangizga bo'lsa kerak. Endi menga ruxsat. Yo'q. Men sizga dasturxon yozdirishni ham unutganman. Qo'zg'almangiz. Rahmat, amak, rahmat. Hozircha meni kechirib turasiz. Ammo bafurja kattaroq ziyofatni undamaysiz. Albatta, albatta. Salomat bo'lsinlar. Xo'p, rahmat. Salomat bo'ling, rahmat. Xayr, omon bo'ling. Xayr. Oftoboyim kumush bilan boshlashib ichkariga kirdilar. 2 yildan beri suratini ko'z o'ngidan ketkiza olmagan Otabekning yuzini ko'rolmay, so'zini eshita olmasa ham, yozgan xatini o'qib eshitish kumush uchun katta qiymatga molik edi. Otasining yo'latan kirishi bilan latif ko'kraklari kuchli tin olish ila ko'tarilib tashlandi-da, go'yo Otabek bilan uchrashadigandek yuragi o'ynamoqqa boshladi. Qutidor kelib tanchaga o'tirgach, kumushga xatni uzatdi.
Kümüş bu uyanıp nedir durmadı ve kimdendir ham sorup oturmadı. Darrov pokşadan yonuturken şam yonuna barıp hatını aça başladı. Şam karşısında kızargan şahla gözleri, yaş bilen singen cingere kiprikleri, çimirilgen toz tek kara kaşları onu allakanday bir halge koygan edilir. Kaş üstüge tozgup çıkan saçlarını tuzatıp hatını okup çıktı. Qadan so'ng kuyovingiz aniq kelganmidi? Kelganida qizim. Bechorani nega haydadingizda? Nega meni? Loqil oyimni bu kelishdan xabardor qilmadingiz? Men uning kelishini boshqa gapga yo'yib sizlarga bildirmagan edim. Qizingizni taloq qilgan bir kishini Toshkent degan joydan eshigingizga kelishi sizga g'arib tuyulmaganmi edi? Jaholat kelsa aql qochadi qizim. Senga kelishini aytganmi? Aytmagan. Kelib qolsa yaxshi. Nur üstüge nur. Kelmese, Toshkentga o'zimiz tushamizda. Menga qara. Eriga topshirib sen bilan mening tinchgina duo qilib o'ltirganimiz ma'qul o'xshaydir. Endi qizingizning bir kami kundosh balosi edimi? Eri yaxshi bo'lsa, kundosh balosi nima degan gap? Eri ming yaxshi bo'lsin, baribir kundosh kundoshligini qilaveradi. Mashoyixlar bilmasdan kundosh demaganlar. Shoshma. Kuyovingni shuncha qilgan jonbozligini unutdingmi? Nega unutay? Kesin. Mana bosh usti. Balam bir emas, ikki. Udurki qizimni kundosh ustiga yuborishga tish tirnog'imdan ham qarshiman. 5-6 kunga yaman. Qanchaga? Menga qolsa 1-2 bolalik bo'lguncha tursin deyardim. Voy. A sen bunga ko'nmasang, 1-2 oy turib ketsin do'qil. Xo'sh. Bir yigit qizingni deb 2 yillab sarson bo'lganda, qizingni 2 oylik kundosh azobida hayb ko'rish juda uyat axir. Bir oydan ortiqqa men rozi emasman. Shunda ham kuyovimni yaxshiligi uchun. Abdalla, ana endi o'zingga kelding, xotin. O'zimga kelsam, kelmasam shartim haligi. Shunda ham o'zim birga borib kelaman. Albatta, o'zing birga borasan. Qudalaring bilan tanishmog'ing ham zarur. Qachon yubormoqchi bo'lasiz? Otabek bilan ketma-ket chopishmog'imiz ham uncha ma'qul ko'rinmaydir. Undan so'ng, qish kuni araba safari ham qulay ish emas. Shuning uchun oradagi 3 oy qishni o'tkazib jo'narmiz. İki kundan beri quyosh betini qoplab, turli yerlarga jon suvi sepish ila charchagan bahor bulutlari burchak-burchakka tarqalib borardilar. Bahorning bu sehrli kuni Otabekni ham qitiqladi. Choyini naridan beri tugatib, Hasanali ketdan guzarga chiqdi. U guzarga chiqqanda Hasanalining qo'shnisi bo'lgan Ali erinibgina do'kon taxtasini tushirmoqda edi. Otabekni ko'rish bilan do'kon ochishni to'xtatdi. Ye-ye. Assalomu alaykum, bey aka. Va alaykum assalom, Ali bek. Qani, marhamat. Rahmat. Bir piyola choydan ichsinlar. Marhamat. Rahmat. Bugun bo'shmisiz, bey aka? Bo'shman, Ali bek. Bo'sh bo'lsangiz, ming o'rikka qimizga borar edik. To'la aka biyalarni yaylaqqa solib tur. Bu do'kon nima bo'ladi? Bey aka. Dunyoning ishi bitar emishmi? Xo'p desangiz, do'konni yopamiz, qo'yamiz. Mayli. Qani, do'konni yoping bo'lmasa. Qarang. Zab yaxshi kunmi? Shunaqa kunlarda kami ko'sting bo'lmasa. Sizning ham kami ko'stingiz bormi? Yo'q deb o'ylaysiz, Malibek. Qaranga, hammada bo'lganda ham sizda yo'q deb bilaman. Masalan? Masalan? Siz bilan otangizni obro'si Qushbegida ham yo'q. Davlat to'g'risida bo'lsa, ochqarli yerda emassiz albatta. Ikkita to'tidek xotiningiz bekam uchun sochlarini tarab o'tiribdilar. Tag'in qanaqa kamikos bo'lishi mumkin, bek aka?
To'g'ri aytasiz Alibek. Shukr qilish kerak deyak. Ular yo'ldagi qasoblardan et olib, Mingo'rikka yetganlarda vaqt choshgohga yaqinlashgan edi. Ali o'tovdan kiyiz olib solar bo'yiga yozdi. To'lakaning kelini yostiq ko'rpacha tashlab berdi. Otabek xordi chiqarib yaslandi. Be aka, bilaman. Marg'ilonli xotiningizdan bolangiz bordir? Yo'q, Alibek. Bo'lsa ham turmadimi? Uylanganingizga ancha yil bo'ldi shekilli. Ha, turmadi. Bolasizlik uchun xafa bo'lish kerak emas. Hali yoshsiz be aka. Shularni yaxshi aytar ekansiz. Gohida xursand bo'lsam, gohida alam tortganimda ko'nglimni ashula bilan bo'shataman. Qani be aka, qimizdan iching. Kechki soat 4:00 qoymoz darvozasidan qaytib shaharga kirdilar-da, darvozadan 10 odim narida boshi tanidan olingan 3 kishining gavdasiga yo'liqdilar. Otabek bu holga tushunmadi. Chunki axyonda bir osiladigan gunohkor eski namozgoh doriga iltilardi. Shunga ko'ra darvozabonni hujrasidan chaqirdi. Bular qanday gunohkorlar ekan? Taqsir, pichoqlar. Gunohlari nima ekan? O'zlari bilanlari taqsirimning. Begimga aytguligi yo'q. Axir gunohlari nima? Axir pichoqlarda to'ram. Pichoqlar ekanini bildim. Ammo gunohlari nima deb sizdan so'rayapman? Aniq xabarlari yo'qmi taqsirimning? Yo'q. Voy bo, taqsir. Bugun ertalabdan beri ko'ringan qipchoqni so'yib yurdilar-ku.
Günahları sürüştürülmedi taksir. Ana onusunu, ana onusunu üyden alıp çıkıp soydular. Bana onusu benim yanımda dururken darhoza banaydı. Rahmetli. Bana onusunu tanımayım ben. Lekin özü, özü kıpçağı bulsa gerek. Kimler öldürdü? Bu yerge kelgi uçların yigirme çağlı yediler. Özümüzdik Taşkent yigitlerden ham bor, Qo'qonliklar ham ko'rindilar. O'zlar ham kipchoqni qidira berib, hamma yog'ni toza ham qalbi qilib yubordilar-ku. Ishqilib Qo'qonga ketgan beklardanmi? Shunaqa buyruq kelgan bo'lsa kerak-da. Bizlar xizmatkor odam. Nimani ham bilaylik turam. Nozam billo. Nozam billo. Bu nima degan gap aka? So'ramang. Yo'q, axir hammasi ham gunohkormikin? Gunohkor. Gunohkor. Musulmon qulni bilarsiz albatta. Nega bilmay? Ikki oy ilgari qochganini ham ko'rganman. Bilsangiz, bek. Bularni hammasi o'shani gunohiga o'ldirilgan o'xshaydi. Yusufbek hoca ertalab choyni Otabek bilan birga ichish uchun mehmonxonaga chiqdi. Otabek tersaygancha kelib choyga o'tirdi. Otasiga salom ham bermadi. Chunki u o'z otasini Qipchoq qirg'ining bosh omillaridan biri deb qaror qo'ygan edi. Choy yarimlay yozdi. Oradan churq etgan so'z chiqmadi. Nihoyat o'g'liga yengillik berish niyatida hoja tiliga kirdi. Xafa bo'lma o'g'lim. Sizlarga o'xshab quvonayman. Yanglishasan o'g'lim. Rajab Beynikidagi majlisda bu yirtqichlikning rejasini kim tuzdi? Rajab Beynikida bo'lgan majlisni sen bilasanmi? Bilaman. Bilsang, mening ustimga mundoq tuhmat tortishdan uyal bola. Rajab Beynikida bu kengash bo'lganmidi? Bo'lgan edi. Bo'lgan bo'lsa, tag'in nega o'zingizni qurib qolasiz? Ba'zi yengil muhokamalaring onangnikidan qolishmaydir, Otabek. Majlisdan xabaring bo'lsa, kim qaysi fikrda qolganini ham bilarsan? Yo'q, bilmayman. Majlisda nimadan bahs qilinganini-chi? Majlisda nima muzokarasi bo'lganini bilmayman. Lekin o'sha majlis faqat qipchoqlarga qatl om uchun yig'ilgan ekan. Majlisingiz a'zolarini sizdan boshqasi nega yigit to'plab Qo'qonga ketdilar? Va ular Qo'qonga yetmaslardanoq nega bu vahshat boshlandi? Bu muhokamang to'g'ri. Ammo otangni ham shu jonivorlar orasiga qo'shib o'ltirishing qisqaligingdir. O'zing o'ylab ko'r, o'g'lim. O'z qo'limiz bilan kishilarimizni kesishimizdan mamlakat uchun qanday foyda bor? Bashartim men bu vahshatga ishtirok qilgan bo'lsam, qaysi aql va qanday manfaatni kuzatib qo'shilgan bo'laman? Agarda mening yurt so'ramoqqa va shu vosita bilan boylik orttirmoqqa orzuyim bo'lsa, boshqalardan ham ko'ra o'z o'g'limga, senga ma'lum bo'lmasmidi? Nega har bir narsaga yetgan aqling shunga qolganda oqsaydur? Nega yongan yuragimga yana sen ham zahar sochasan? Kecha ertalab o'rdaga borgan edim. Saxin yuzida 3-4 yuz musallah yigitlarni birovni kutgan holda ko'rdim. Va iltifotsiz Qushbegi mahkamasiga kirdim. Kirsam, Qo'qonga ketgan Qayyum Ponsod 3-4 yigiti bilan Qushbegining qarshisida turibdi. Qushbegi qo'lda bir qog'oz ushlab, go'yo es hushidan ayrilgan kabi qotib o'tiribdi. Meni eshikda ko'rib, so'zsiz nesiz qo'lidagi qog'ozni menga uzatdi. Men bir narsaga ham tushunmagan holda borib, qog'ozni oldim. Bu qog'oz xonning yorlig'i edi. Biz Turkiston mamlakatining xoni o'z qalamrovimiz va saltanatimiz uchun Qipchoq toifasini muzir deb bildik. Bu yanglig' hukmimizni o'z qalamrovimizda bo'lgan barcha beklarimizga bildirib buyuramizki,
Ushbu farmonimizni olgan on darhol 15 yoshdan to 70 yoshgacha bo'lgan qipchoq erzotini qilishdan kechirgaylar va hech bir siylay rahimni vosita qilmagaylar. Ushbu hukmimizni yerga yetkazishda susluq qilgan mansabdor bizga itoatdan bosh tortgani hisoblanib, eng qattiq jazomizga mahkum qilinur. Bu hukmimizni ijro etuvchi Toshkent hokimi Nurmuhammad Qushbegiga marhamati shohonamiz shuldur kim, garchi sizning qipchoq qavmiga mansubiyatingiz bo'lsa ham, musulmon qulni haydashda bizga unutmaslik xayrixohliklar va xizmatlar ko'rsatdingiz. Binoan alayh, siz bu jazodan mahfurdirsiz va sadoqatingizda boqiy qolib, amrimizni ijro etishingizda shubha qilmaymiz. Buyruqni qachon oldingiz? Men olib keldim. Siz Qo'qondan olib keldingizmi? Biz beklar bilan Qo'qon yo'lida edik. Yo'l ustida xondan ushbu yorliq kelib qoldi. Niyoz Qushbegi menga yigit qo'shib, bu hukmnomani ijro qilishda bekka yordam bermak uchun jo'natdi. Ertadan boshlab hukmni ijro qilsak qalay bo'lar ekan? Men ham shuni o'ylab turib edim. Ertagacha qo'yib bo'lmas. Nega? Negaki, ertagacha qipchoqlar qochib bitadilar. Sizning bilan mening bu ishga aralashmoqqa haqqimiz yo'q. Sizniki bo'lmasa to'g'ri, ammo meniki bor. Buyruq kimning otiga? Qushbegining. Bas, siz bilan men faqat u yordam so'ragandagina ketmon ko'taramiz. Boshqa daxlimiz yo'q. O'qingiz. Bas, birinchi buyruqni siz olgan ekansiz, nega Qushbegidan fotiha kutib o'ltiribsiz? Har narsa bo'lganda ham ulug'imiz deb siylab turgan edi. Egasini siylagan itiga suyak tashlar qilmoqchisizda. Barakalla. Bolangiz, ustodlaringizni vasiyatini bajaringiz. Xafa bo'lmangiz, hoji aka. Nima deysiz endi, bek? Mening kengashimga kirsangiz, ertadan boshlaylik. Sira iloji yo'q, Qushbegi. Chunki barcha shahar va kentlarga ham faqat shu bugunga deb buyurgan ekan. Bilganingizni qilaveringiz. Qani, ketdik yigitlar. Aloyib Turkiston mamlakatining xoni o'z qalamrabi va saltanati uchun choq toifasini murtid deb bildi. Vaqtdan qarshiga biz ham yigit chiqaraylik. Qo'yaveringiz, hoji. Bechora gunohsizlar kesilaversinlarmi? Kesilaversinlar. Mamlakatning tinchligi qipchoqlarni kesish bilan hosil bo'lsa, mayli, kessinlar. Yurtning obodligi gunohsiz qipchoqning qizil qoniga qarab qolgan bo'lsa, mayli, o'ltirsinlar. Agar najotimiz qipchoq tuxumini quritishda bo'lsa, meni ham ossinlar. Bu politlarning marhamatiga men ham muhtoj emasman. Noiloj, yolg'iz o'zim chiqib qo'limdan kelgancha qipchoqlarni qochirishga harakat qildim. Tevarakka kishilar yo'lladim. Ammo 400 jallodning qarshisiga chiqqan bir kishining o'xtasi albatta bir kishicha edi. Muttahamlar ko'p bechoraning yostig'ini quritishga muvaffaq bo'ldilar. Mana Otabek, haqiqat shu. Kishi tushunmasdan turib, birovga tuhmat to'qmaydir. Yirtqichlarni bu qirg'indan qanday muddaolari hosil bo'larkin? Maqsadlari juda ochiq. Bittasi mingboshi bo'lmoqchi,
İkincisi Nur Muhammed'in örneğe minmakçı. Üçüncüsü yine bir şehrini özüge karam kılmakçı. Han erse Müslüman kılığa bölgen adavatını, kıpçakını kırıp elemden çıkmakçı. Menge kalsa ortada şundan başka hiç gerp yok oğlum. Çay tügel genedir. Atabey Fatih'i okup oradan kozgalmakçı buldu. Durma. Sabah kıl. Marqlonda nima ishlar qilding? Sendan so'rayapman, Otabek. Sizga xabar berguvchi nima ishlar qilganini ham aytgandir? Jon odamlar qatorida odam o'ldirib yurdim degin. Jon odamlar qatorida emas. Majburlar qatorida. Zo'rlanganlar qatorida. Odam o'ldirish uchun seni kim zo'rlab majbur qildi? Hali bilmaysizmi? Bilmayman. Aytishlariga qaraganda seni hech kim majbur qilmagan. Meni zo'rlagan. Majbur qilgan edilar, dada. Yo'qsa sizni o'g'lingiz bo'lgan bir yigitni shaniga albatta odam o'ldirish uyat va nomusdir. Kim seni majbur qildi axir? Siz. Onam. Esing o'zingdami yigit? O'zimda. O'zimda. Sizlar orzu havasingiz yo'lida meni majbur qildingiz. Shundoqmi? Undoq bo'lsa, bizni kechir o'g'lim. Dada, sizni gunohkor qilishga va gunohingizni kechishga meni haqqim yo'q. Shunchalik ishlarni qilib, nega oxirida qaynotangga yo'liqmay kelding? Shunga majbur edim. Qaynotang kelin bolani olib shu hafta ichi yo'lga chiqmoqchi ekan. Rostdanmi? Ha, xat keldim. Ha. Tarixiga qaraganda xatni yozilganligiga 10 kunlab bor. Ehtimolki tendan kelib qolsalar. Turdagi uyini bo'shattirib, polos yozish kerak edi. Agar ularning kelish kunlarini aniq bilsak, sen yo'ldan qashlab kirar eding. Dada. Meni chiqishim qalay bo'larkin? Har holda o'ttasi kun mo'ljal. Sen chiqmasang ham Hasanali chiqsin yo'lga. Mayli. Chiqsin. Yusufbek hojining mo'ljali to'g'ri chiqib, 2 kun deganda Hasanali kumushbibilar davrasini kutib oldi. Hojining uyida ajib bir tantanali voqealar kechar, uy ayvonlar mehmonga to'la, xotin-xalaj, bola-chaqalarning qiychuv hovliga sig'mas, qo'ylar so'ylar, hoji tarafidan qudalar hurmat chaqirilgan karnay sunnaychilarning baland mashqi, nog'arang taka tukumi bu o'tirishga to'yona kayfiyat berardi. Oradan bir muncha vaqt o'tib, muborakbodga kelgan qo'shnilarning oyog'i biroz tiyildi. Endigi gurung o'zbek oyim hukmronlik qilayotgan xotinlar davrasi va Yusufbek hoji boshqarayotgan erlar majlisida davom etardi. Bir osh pisharlik vaqt o'tgandan keyin erkaklar masjidga chiqib peshinni o'qib kirish uchun qo'zg'aldilar. Bek. Labata. Siz to'xtangiz Otabek. Onangiz bilan Zaynab ana u mojarolardan xabarsizdirlar. Xo'sh. Buni qaynonangiz bilan keliniga ham uqtirib qo'yganman. Ular bilan so'rashib so'zlashganingizda go'yo 3 oydan berigina ko'rishmagandek bo'lingiz. Ulki oson. Qiyini qaysi? Tushunmadingizmi? Ha. To'xtang bo'lmasa. Men bir ish qilayki. Nima ish qilmoqchisiz? Siz hozir so'ramang. Ammo shu daqiqadan boshlab ixtiyoringizni menga topshiring. Axir nima? So'ramang. Hasanali shu so'zni aytib mehmonxonadan chiqdi. Oradan yarim soat chamasi vaqt o'tib, Hasanali ichkaridan chiqib keldi. Qani? Men bilan yuring. Qayoqqa? Ichkariga. Tag'inmi? Endi kirsangiz bir marta bo'ladi. Siz hozir o'rta yo'lakdan sekingina meni uyimga kirasiz. Axir u yoqda. Xotinlar namoz o'qiyaptilar. Sizni hech kim ko'rmaydi. Siz kirganingizdan keyin men eshikni ustingizdan yopib olaman-da, bir ozdan so'ng oldingizga kelinni yolg'iz o'zini kirgizaman, tuzukmi? Tuzek. Qani, turing tezroq. Otabek kavushini dahlizga yechdi-da, uy bo'yicha bir ikki qayta yurindi va
entikib nafas oldi. Shu vaqt taxmonga osilgan kirpush o'z-o'zidan qimirlagandek bo'ldi. Bu qimirlashni Otabek payqamadi. Haligi qimirlagan kirpush birdan ochilib ketib, Otabek cho'chidi. Birov taxmondan unga qarab kulimsirardi. Otabek titrardi. Birozdan so'ng ikkisi ham o'zlarini bir muncha to'xtatdilar-da, bir-birlariga tomon yurishib keldilar va so'zsizgina quchoqlashdilar. Otabek sumbul isli sochlardan ruhlar kumush go'yo uning bag'riga singib ketgan edi. Bu hol bir daqiqa chamasi davom etgandan keyin biroz ajralishgan kuyi uning oyog'iga yurib bordilar va tizza-tizza o'tirdilar. Biris ham so'zlay olmas, faqat ter mulshardilar. Necha daqiqagacha shu holda bo'ldilar. Kumush, siz qo'chqoqsiz. Siz? Men? Siz qo'loqsiz. Ajab qilaman. Uy yomon. Bu yoqqa ham. U yoqqa Zaynab ursin. Zaynabni urishga haqqi yo'q. To'g'ri aytasizmi? To'g'ri aytaman. Mana bo'lmasa. Birovni g'amida kuyib qaradim. Bekor aytasiz. Men aytsangiz to'g'ri. Siz nima? Siz endi qirchillabsiz. To'g'ri gapirmadingiz. To'g'ri gapirdim. Ammo siz... Men? Keyin aytaman. Shomga yaqin mehmonlar tarqalishdilar. Yolg'iz qo'rqmaysizmi? Yoningizda Zaynab yotsinmi? Zaynab siz bilan bo'la qolsin. Men yolg'izlikka o'rganganman. Onangizni chaqirib beraylik bo'lmasam. Rahmat. Siz? Men? Siz quvsiz. Men quv emasman. Men hali urush oldim qoldiman. Yarashganim yo'q. 2 yil yolg'iz yotib, endi juda o'rgandim. Ehtimol siz yolg'izlikdan qo'rqarsiz. Kinoyangiz? Bu kinoya emas. To'g'ri so'zim. Men bu holda yolg'iz emasman. Bu nima degan so'zingiz tag'in? Ya'ni hamrohim bor deganim. Mendan qo'rqmang degani. Kumush qaynotasi bilan qaynonasiga 3-4 kunning ichida o'zini ko'rsatib qo'ydi. Shirin va aqlli muomalalari bilan ularni o'ziga maftun qildi. Kelganlarning 15-chi kunigacha shaharning kazo va kazo xotinlarini qabul qilib o'tkazdilar. Ya'ni Oftoboyim Toshkentning yuzboshi oyimidan tortib, Ponsodboshi, Qo'rboshi, to O'rda oyimlargacha tanishib oldi va ularning har birlaridan kutilmagan darajada izzat, hurmat ko'rdi. Nurmuhammad Qushbegining xotini Sorabek oyimnikiga 16-chi kun mehmon oyog'i tovuslanib, O'zbek oyim borishlaridan xabar yubordi. Otabek qayoqqadir ot minib ketgan edi. Yusufbek hoji bilan Qutidor Soliqbek oxining ko'kaldosh hujrasiga mehmon bo'lib kelganlar. Faqat bugun uyda qoladiganlar Kumush, Zaynab va Oybadog' edilar. O'zbek oyim to'dasidagilarni kuzatar ekanlar, Zaynab ilgariroq, Kumush keyinroq ichkariga qaytib kirdilar. Kumush kundoshining so'zsiz nesiz o'z uyiga kirib ketgani uchun o'ylanib, biroz xavli yuzda to'xtadi.
Sonra bu ham o'z uyiga burildi. Kumush kundan kunga Zaynabning susayib, o'ziga beg'analashib borganini yaxshi anglardi. Ko'nglida bir xiralik bilan borib, daricha yoniga o'tirdi. Zaynabning hasadini qo'zg'atmas uchun Otabek bilan muomalada qilgan ixtiyotlari zarracha foyda bermaganiga hayron, endi qaysi yo'sinda murosani sozlash yo'llarini o'ylardi. Kumush kirganda Zaynab darcha yonida do'ppitga o'tirardi. Yaxshi o'tiribsizmi Zaynab xon? Voy opa. Keling, keling, qani chiqing bu yoqqa. Oyim aytganday, siz bilan yurishgani keldim. Men ham oldingizga chiqaymi deb turgandim. Yaxshi keldingiz. Qani chiqing bu yoqqa, bu yoqqa o'ting. Do'ppitga o'tiribsiz-u? Meni oldimga chiqarmidingiz? Barakalla sizga. Ikki kundosh qarshima-qarshi o'tirishdilar. Kumush unga tikilib-tikilib qarardi. Chiqmaganmi ham ko'ningizga opsiz-da, Kumush opa. Nega ko'nglimga olmay? Men yosh bo'lamanmi? Kelganimga 15 kun bo'lmasdan o'zingizni chetga torta boshladingiz. Men siz bilan egachi singil bo'larmiz deb o'ylagandim. Voy, hali nima bo'libmiz? Arzimagan gapni ham ko'ningizga olaversangiz. Bu arzimagan gapmi? Uyda hech kim yo'qligini bila turib, o'zingizni chetga torta boshlayapsiz. Bu esa yuzingizni ko'rishga toqatim yo'q deganingiz bo'ladir. Qo'ying, Kumush opa. O'zingiz hamma narsani ko'ningizga olaverar ekansiz. Men unaqa emasman. Men ko'nimga olsam, arzidirganini bilib olaman. To'g'ri. Oldingizga chiqmaganim, yuzingizni ko'rmaslik uchun bo'lgani siz qayerdan bildingiz? Meni ichimga kirib chiqmagandirsiz axir. Bilish uchun ichingizga kirib chiqishim shart emas. Ba'zi ishlaringiz menga ichingizdagini ochiq so'zlaydir. Qaysi ishlarim? So'ramang. Yo, bilmagan bo'lsam bildirib qo'ying axir. Aytsam yana achchig'ingiz qistaydi. To'g'ri gap bo'lsa, achchig'im sira qistamaydir. Qistamasa aytay. Yuringiz meni oldimga kirsa, nega ishingiz bo'lsa bo'lmasa kirib o'tirib olasiz. Yolg'iz qolganimda kirmaysiz. Ha. Shunda deyarsib turganim o'zim ham. Kirishimni ham ko'ningizga olgan bo'lsangiz, endi bundan buyon kirmaganim bo'lsin. Qani? To'g'ri gapga achchig'ingizni qistamagan. Axir eringiz bilan yolg'iz o'tirganingizda bundan so'ng kirmang deyapman-ku, opa. Egrilikka olmang, Zaynab. Men bu gapni yonimda erim bo'lganda kirma deb aytmadim. Balki boyagi so'zlarimni isboti uchun aytdim. Bu gaplar ayniqsa siz bilan menga kelishmasa ham, az bir oy meni yolg'iz tashlab qo'yganingizdan aytdim. Siz bunchalik qo'rqmasangiz ham bo'lardi. Nimadan ham qo'rqmasam bo'lardi? Axir, Jek ko'rmasangiz ham deyman-da. Toba. Men kimni Jek ko'raman? Bilarsiz axir kimni? Uyat, Zaynab. Siznikiyam uyat. Nima uyat? Men erim bilan o'tirganda ustimga kirma deyishingiz albatta uyat. Ha, toba. Avvalo men bu gapni sizni haligi qilg'izga qarshi aytdim. Agar siz buni chinga hisoblagan bo'lsangiz, men ham sizdan chinla so'rayin. Siz eringiz bilan o'tirganda men ustingizga kirdimmi? Siz kirsangiz, opa, albatta ko'kragingizni itarmasdim. O'zingizni ko'rganingiz uchun meni ham o'zingizga fahmlab kirmaysiz. Kishini bo'g'asiz, Zaynab. Gapga temirchilik yaxshi emas. Gapga temirchilikdan Xudoy saqlasin. Ota-onam temirchi o'tgan emas. Kim senga otang temirchi deyapti? Gapni sirasi shunga keldi-da. Voy toba, voy toba. Jek ko'rasan deb bir aytasiz. O'zingizni fahmlaysan deb tag'in nina tiqasiz. Sen qo'rqmasang ham bo'ladi deb tag'in uzib ulaysiz. Mana shunga aytadilar deb gapga temirchi deb. Rost, axir siz qo'rqmasangiz ham so'zlay bering. Axir men tushundim. Sen qo'rqmasang ham bo'ladi. Ering seni yaxshi ko'radi demoqchisiz. Axir menga o'xshash sizni ham ishontirib qo'ygandirlar. Sizni nimaga ishontirganlar? Men sensiz turolmayman deb sizga ham aytgandirlar. Hech sizga aytmagan bo'lsalar menga yuz qaytalab aytganlar. U kishini ham sizga shunaqalar deb o'ylabman-da.
o'zi aslo ishonmagan shuncha yolg'on gaplarni Zaynab dovdirash holatda ilhom ravishda to'kib yubordi. Uning bu dovdir gaplari g'alaba qozonmoqchi bo'lgan ko'mishni dovdiratdi. Bu gapning cho'g'idan kuyib 2-3 kun beorom bo'lgan ko'mish o'zicha bir qarorga keldi. Ana shu dahanaki jangdan keyin Zaynab ilgarigi to'laligining yarmisini yo'qotgandek tusiga qarimsizlik ham kirdi. Keyingi kunlarda u xafaligi ossa qarindosh urug'larningki borib chegilni yozib kelardi. Hozir ham egachisi xushro'yniki mehmon bo'lib kirdi. Assalomu alaykum. Voy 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 voy. Hakiki, esonmisan? Omonmisan? Esonaman yuribsanmi? Qani qani bu yoqqa chiq, bu yoqqa. Ayvonga chiq. Sog'ling yaxshimi? Shukr. Esonaman yuribsanmi? Shukr. Ering tinchmi? Shukr. O'zing yaxshi yuribsizmi? Rahmat, rahmat. Xo'sh. Qayoqda eding? Oyimnikidamiding? Yo'q. Uningdan kelyapsanmi? Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Yig'lama. Yig'lagan odam yomon ko'raman. Bas qil. Bo'ldi deyapman senga. Sizdan o'zini chaqtirgani kelgan emasman. O'z o'yimdan temi chaqadigan gazandalarim bor. Siz ham meni kuygan jonimga o't yoqmang. Agar qo'lingizdan kelsa, bu o'rtanga singisi tinchlik, janoba. Qo'ysang-chi, sen hech tinchiy olmaysan. Janoba, har narsa aqlingiz yetadi. Noqol shu baxtsiz singiz uchun birgina bosh og'risa-chi. Ustimga shu balo kelgandan beri ishingiz necha qayta kelib quruq ketyapman. Xo'p. Meni kengashimga yurasanmi? Voy, jo'yali bo'lsa nega yurmay? Yursang, chiq eringdan. Voy, ha nega yurmaysan? Opa. Anqara. O'zim ham shunday deyazdi turgandim. Ha negaki sening dardingning davosi menga qolsa faqat shu. Qanday qilib chiqay axir men? Erdan chiqqanlar qandoq qilsa sanab shundoq qilasan. Erim. Erimni opa, ko'zim qanday qiysin? Voy, tavba. A javob so'rasang, seni taloq qilish uchun eringning ko'zi qiyadimi? Bilmayman. Albatta yaxshi bilasan, qiyadi. Lekin seni o'zing ahmoqsan. Ko'rpanga qarab oyoq uzatishni, qars ikki qo'ldan chiqishini bilmaysan. Etagingni qoqib ketaver deysizmi? A chunki shundan boshqa chorangiz yo'q. Ha, sen hasratni o'l, kundoshing yarib yashnasin. Shuni maqsadingiz? Ay, tavba. Ha, hozir hasratda emasmisiz? Kundoshing yayramaydimi? Tuzuk, lekin har qadamda uning huzurini buzyapman. Bir cho'qitib o'n qarataman. Bundan nima chiqadi? Ish qilib kelganini tinchitmayapman u. Sen tinchitmasang boshqalar seni tinchitar. Bu nima deganingiz? Ya'ni rohatini buzaversang, ering seni qo'yar. Esimga kiritdingiz, opa. Rahmat sizga. Oradan 20 kuncha vaqt o'tib, Qutidorning Marg'ilonga qaytishmayli e'lon qilingach, Kumushning qarordan birinchi bo'lib Oftoboyim daray topdi. Voy Kumush, qaytaraymishmiz. Dadang aytibdilar. Qaytsalaringiz, xayr xush. Sen-chi? Men qolaman. Hazilingni qo'y. Hazilim emas, chinim. Hay, uyat emasmi? Nega uyat bo'lsin? Qo'ychi. Qolsa o'z yerimniki. Begina emasga uyat bo'lsa. Hay, ha birov qol demasa ham qolaverasanmi? Avvalo, bu yerda qolishimga sizdan boshqa hech bir qarshi kishi yo'q. Zaynab sizni yoningizga o'tsa ham biroq uni xohishini menga ahamiyati yo'q. Esing o'zingdami, bola? O'zimda. Men sizni qizingiz Kumush. Hozir Toshkentda o'z erimnikida o'tiraman. Erim deb tuqqan onangdan kechasam yuzsiz? Yo'q. Kechmayman. Faqat bir necha vaqt sog'inibgina yuraman. Onangni o'sha sog'inishga toqati yo'q. Men seni kundoshlik uyiga ishonmayman. Kundoshim bitta bo'lsa, do'stlarim 8 ta. Kundosh bilan hazil o'ynama qizim. Nima?
Ul kundosh bo'lganda men kundosh emasman? Men qiyanda ham sen chin kundosh bo'la olmaysan. Nimaga? Nimagaki? Ering seni tarafda. Chin kundoshlik va chin dushmanlik Zaynab tarafda. Onangni firoq o'tida yondirishdan uyalmaysanmi qizim? Nega yonar ekansiz? Nega yonmay? Axir dunyoga kelib sendan boshqa o'yinchog'im bo'lmasa, agar qo'limdan kelsa, achib va yonib turgan yuragimni senga ochib ko'rsatardim. Koshki edi bir shaharginada bo'lsang. 5-6 oy hech narsa bo'lmas oyijon. Eson bo'lsak tag'in ko'risharmiz. Ha. Haligi bir kundan beri siz aytadigan nima men aytadigan? Axir ko'nim aynardi derdingiz-ku. To'g'rimi? Bilmadim. O'tgan kundan beri ko'nim aynagandek bo'ladi. Ayniqsa palovsidan ko'nim ketadi. Achchiq narsalar yegim keladi. Voy, muborak bo'lsin, muborak bo'lsin. Men qara. Lekin bu sirni eringdan boshqa hech kimga bildirma. Qaynonang ham yengil xotin. Ayniqsa kundoshing seza ko'rmasin. Ona bola shu kuni sahargacha mijga qoqmadi. Ertasiga Otabek Qutidor bilan Oftoboyimni bir necha bekatgacha kuzatib qaytdi. Kumushning oy kuni yaqin edi. Nabirali bo'ladigan o'zbek oyimning ishi boshdan oshgan. Kumushning oyi tug'masdanoq u beshik yasatish bilan mashg'ul edi. Oy tug'ib, mo'ljal yaqin yetdi. Marg'ilondan ham Oftoboyimning yo'liga chiqish xabari keldi. Do'kondan qaytgan Otabek mehmonxonaga yaqinlashib bilan chaqaloq yig'isini eshitib, ixtiyorsiz ichkari hovliga tomon burildi va yo'lakda onasiga yo'liqdi. O'g'il muborak bo'lsin, bolam. O'zi tetikmi? Tetik. Oldiga kirsam? Yo'q. Chillalik uyga kechasi ko'chadan kelib kirish yaxshi emas. Ichkari kirsang, to'g'ri Zaynabni oldiga bor. Dadang shundaymi? O'zi yaxshi, xotirjam bo'l, xotirjam. Otabek bir muncha vaqt yo'lakda turib, so'ngra ichkariga tomon yurdi. Zaynabning uyiga tomon o'tar ekan, bir necha qayta kumush yotgan uy tarafga qarab oldi. O'g'il muborak bo'lsin. Qutlug' bo'lsin. Haligi. Xo'sh. Haligi. Haligi haq nima edi? Uyog'i? O't qursin. Ha. Aytganday, ovqat yeysizmi? Yeyman. Ish qilib sovib qolmagan bo'lsin-da. Qanaqa bo'lsa ham mayli. Mayli, hozir. Oling. Nega holis parishon? Yo. Nega parishon bo'lsin, yo? Meni ko'zimga parishon ko'rinasiz. Voy, yo. Aha, qo'rqdim. Nimadan qo'rqdingiz? Nimadan bo'lardi? Tug'ishdan-da. Qiynaldimmi? Qiynalisham gapmi? Oyim, mundoq demagandilar-ku. Ha. Oyim endi sizdan yashirganlarda. Otabekning yuragi juda uyushib ketdi. Hatto kundoshini parishon xotir qilgan bu gap Otabekka qanday ta'sir qilishi ko'p tafsilga muhtoj emas. Bu to'g'rida Zaynabga yana savol tashlab, tafsilot olishdan qo'rqdi ham uzoq o'tiralmadi. Choyini naridan beri ichib, o'rnini to'shatib yotdi. Zaynab shamni o'chirdi. Ertalab kumushning yoniga kirish qulay bo'lsin deb nonishtani Zaynabning uyida qildi. O'zbegoyim tarafidan kirish uchun ruxsat berilgan edi. Otabek kirganda o'zining siniqqan yuzi, ichkariga botingiragan ko'z bilan kumush jilmayib unga qaradi. Assalomu alaykum. Muborak bo'lsin. Berganga qulluq bo'lsin. O'tir. O'zingiz tuzaymisiz? Shukr. Qiynalibsiz deb eshitdim. Tug'mo hazilmi senga? Ha.
ovqat qildingizmi? Yo'q. Kechadan beri ichiga sut kirgani yo'q. Zaynabga aytay, sutlik atala qilib bersin. Albatta. Shundan keyin Otabek mehmonxonada kitob mutolaa qilur, Hoji Mashidgami boshqagami ketgan edi. Shu vaqtda ichkaridan Oybodo chiqib Otabek yoniga keldi. Bek, ichkariga kirarmishsiz. Tinchlikmi? Tinchlik. Darrov kiringchi. Nima gap? Bilmadim. Opam ko'ngillari aynab qusyaptilar. Oyi, nima bo'ldi? Bilmadim bolam. Bu yerdan beri to'xtovsiz qusyapti. Yoqmaydigan ovqat bergansiz. Yoqmaydigan hech narsa yegani yo'q. O'sha atalardan boshqa ovqat yegani yo'q. Undan ham yarim kosagina ichdi. Qolgani ana tog'chada. Tabib aytiraymi? Aytdir. Men ham ko'nglimga tushib ketgan. Hasanali tabibga yugurdi. Otabek qaytib uyga kirdi. Chaqaloqni Zaynab ko'targan, kumush hamon qusmoqda. Kumush holsizlanib o'zini yostiq qo'ydi. Qovoq ostari ko'kargan, yoniga kelgan Otabekka ham qaramoqqa majolsiz edi. Tishlaning. Bugun nima xo'ra qilgan ekan? Atala. O'sha taomdan biroz qolgani bormi? Bor. Hozir. Olib kel. Mana, marhamat, kumush. Ana yuzingiz. Zahar ichibdi. Zahar? Voy xudo. Voy o'lmasam. Bekor gap. Bekor gap. Men hozirdan uchun dori yuboraman. Zaharni kim berdi? Zaharni kim berdi? O'zingiz o'ylab ko'ringchi. Men darrov yuboray. Darrov ichring. Voy o'la. Bildim. Zaynabni chaqir. Zaynab chaqir. Iflos. Iflos ichmuna. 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 Chet. Iflos. Chet. Talaqsan. Zaynab. Chiq Zaynab. Lanat sende xotinga. Qo'zg'olmang oyim. Dada. Xudo shifo bering bolam. Labbay oyim qiz. Dada. Oyim. Oy zo'r. Begim. Kumush. Kumush. Oy. Oy my god. Ertasi kun dafn marosimi bo'ldi. Janozaga Toshkentning har bir mahallasidan deyarli kishilar ishtirok qildi. Bechora ona, bechora ota. Uchinchi kun ular ham kelib yetdilar. Fojianing 20-chi kunida yana xatmi Qur'on qilinib butun yurtga osh berilgandan so'ng bechora bolu paridan ayrilganlar Marg'ilonga qaytish harakatiga tushdilar. Yodgorbek ham Oftoboyimning qushog'ida ketmoqchi. Uning olib ketilishiga qarshi hech kim yo'q edi. Eng keyingi vidolash kuni yetdi. Otabek,
Mirzakarim Qutidor va Oftoboyim qabristonning ikki tub qurigan chinor yog'och orasiga turg'izilgan yangi xishtin sog'ona qarshisida to'xtadilar. Bechora onachi dalmat qabrni quchoqlab u vos tortdi. Otabek ham qabr yoniga tiz cho'kib ko'z yoshi bilan tuproqni loy qilaverdi. Yarim soat chamasi shu holda qoldilar. So'ngra ohista-ohista yo'l olib qabr bilan vidolashdilar. Go'yo kumush mendan rozi bo'ling deb onasiga xitob qilar, Oftoboyim orqasiga qaray-qaray yig'lab kelardi. Otabek ularni uyga qo'yib yana qabr yoniga keldi va tuni bilan shunda qoldi. Yarim tunda Otabek orqasidagi nim yalang'och ko'lankani sezib bosh ko'tardi. Kim bu? Men Kumush. Kumush. Ket mundan. Men Kumush. Ket mundan. Men Kumush. Ket mundan. Men Kumush. Erta bilan Hasanali aravani qo'shib tayyorlagan mayda-chuyda aravaga tashlardi. Eng keyinda Oftoboyim kumushning kiyimlari bilan Yodgorbekni ko'tarib chiqdi. Qutidor vidolashib aravaga chiqqanda ko'cha tarafdan Otabek kelaverdi. Kelib otning jilovini ushladi va ot ustiga mingan Hasanalni pastga tushishga undadi. Qutidor bilan hoja tushunolmay bir-birlariga qarashdilar. Marg'ilonga jo'naydigan Hasanali gangib ko'chaning o'rtasidan hojiga qaradi. Hoji yo'lakdagi oyimga yer ostidan ko'z qirin tashladi. Otabek ortiga qaramasdan otga qamchi bosdi. O'tgan kunlar. Radio teatr. O'tgan kunlar.